Montaj qilasizmi? Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Navbatdagi kami pechkamiz Namangan viloyati Norin tumani Shumqo'rg'oncha mahallasiga o'rnatib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhada nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Pechka 1.5 lik. Lazerda kesilgan. Buni ko'rishinglar mumkin. Xizmat bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Tagini ochib qo'ysangiz, guvillaydi. Yopib qo'ysangiz, pastroq oladi. Teshiklari ham. Teshiklarini ochib qo'ysangiz ham guvillaydi. Alt tarafı tubasi bo'ladi. Orqa tarafda bo'lmaydi. Nuri ana zigzag chiqib ketgan. Tozalaydigan joylari. Alt tarafı, orqa tarafini ko'rsatib o'tamiz. Pechka 1.5 lik, 4 lik lista bo'lgan. Lazerda kesilgan. Orqa tarafı. Orqa tarafı. Xizmat bo'lsa, vodiy bo'ylab xizmatlar bor.